Общий narxi. Yangi tug'iladigan qiz bola chaqalog'imiz uchun 12 talik set набор tayyorladik. Hammasi Turkiyani eng mashhur brendlaridan. Ko'rib turganinglardek, вязаный komplekt набор imiz, o'zini pledlari, 100% шерсть matodan ishlangan, шапочка, пинетка, царапка, bu yoqda mana sliperi chiroyli вязаный. Undan tashqari mana bunaqa пинетка lar ham qo'shganmiz sarpamizga. Canary brendidan 5 talik komplekt носки lar, Babyland brendidan salfetkalarimiz 100% антиаллергичный, биоорганик. Bu yoqda bo'lsa коробка li банный набор imiz, ranglarini qaranglar, qanaqangi chiroyli расцветка larda yig'ilgan, 100% HB matodan ishlangan. Bu yoqda qishki плашованный kombinezonimiz Lavin brendidan, качество lari, ichlari ham, начёс lari HB matodan ishlangan bo'ladi. Bemalol xarid qilishinglar mumkin. Sizlar ham shunaqa 12 talik setlarni tayyor qilib yig'ib beramiz. Babytov brendidan HB matodan ishlangan 5 talik komplektimiz. Flexi brendidan slipperimiz розовый, assalligini qaranglar. Bu yoqlari velour mato, bu yoqlari поролоновый HB matodan ishlangan. Eng zo'r narsalarni yig'dirdilar sarpaga. Общий narxi 4,5 million bo'ldi. Qizlar, 2 250 000 so'mga xarid qilsanglar bo'ladi. Cartersdan тройка. Mana bu ko'ylakni asalligini qaranglar. Noy Noydan shunaqangi chiroyli bahorgi ko'ylakchamiz va hamma sarpachilarimizga qo'shadigan спортивка тройка miz sarpamizga qo'yildi. Bemalol xarid qilishga shoshilib qolinglar, ulgurib olinglar.